İşimizin devamını sözleyemez hürmetlik vatandaş. Pendeki mavzumunda bu mühim ciddi haber Cungo'ya münasebetlik vatandaş hem şundak deyilip Xitaycha torbette koyulgan mavzuğa. Bugün çislaq 2022 yıl 5. ayının 14. günü haber mundaq, mavzu mundaq. Ciddi haber. Cungo Kompartiya a'zolari qarta Amerika'ya bir siyaset o'ttirib qo'ydi. Mavzuli haber 5. ayının 13. günü Venvi torbetida e'lon qilindi. Haber mundaq boshlan. Amerikada yashayotgan Cungo Kompartiya a'zolarining sonini unumli mo'ljallash. Cungo Kompartiyasining Amerikaning viza qo'yib berish siyosatidan qalaymagan foydalanishni cheklash uchun Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Majlisi Cumhuriyetçiler Partisi mensuplari yangi bir qonun loyiha o'ttirib qo'yib, vizaga iltimos qilgan barliq kishilarning Cungo Kompartiyasi bilan bo'lgan munosabatini oshkorlashini talab qildi. Amerika ovozi xabar qilib mundaq ko'rsatdi. Indiana shtatlik Cumhuriyetçiler Partisi mansubi Avam Palata a'zosi Jim Bankes 5. ayının 12. günü Cungo Kompartiya a'zolariga viza qo'yib berishni oshkorlash qonun loyihasini o'ttirib qo'yib, bu qonun loyihada Amerikaga kirishga iltimos qilgan barliq kishilar Cungo Kompartiyasi bilan har qanday munosabati bormi yo'q. Hamda Cungo Kompartiyasining harbiy qismlarida vazifa o'taganmi yo'q. Harbiy tashkilotlarga qatnashganmi yo'q. Cungo Kompartiyasining qonun ijro qilish organlari, Jamoat xavfsizligi ministrligi organlari hamda davlat bexatarlik organlari bilan munosabati bormi yo'q. Aniq topshirish talab qilindi. Jim Bankes 5. ayının 13. günü bayonotida mundaq ko'rsatdi. Prezident Joe Biden hukumatida yoki federatsiyalik hukumat amaldorlari ichida navbatda qanchalik Cungo Kompartiya a'zolari Amerikada yashayotdi. Buni biladigan bir kishi yo'q. Bu ahvol qabul qilg'ili bo'lmaydigan davlat bexatarligi xatarini paydo qildi. Bayonotda mundaq ko'rsatildi. Lekin biz hammamiz bilamiz, Cungo Kompartiyasi bizden erken ve keng kuşadı viza qo'yib berish siyosatimizdan foydalanib tashviqot olib beryapti va yomongarazlik ta'sir paydo qilyapti. Kishini cho'chitadigan bir tarafi shuki, Cungo Kompartiyasining bu alayda jasuslarining nurg'unlari Amerikaga qonunliq kelgan. Diqqat Uyg'ur vatandoshim, kishini cho'chitadigan bir tarafi shuki, Cungo Kompartiyasining bu alayda jasuslarining nurg'unlari Amerikaga qonunliq kelgan. Belki o'zlarining Kompartiyaning a'zosi ekanligini hargiz oshkorlamagan. Jim Bankes bayonotida mundaq ko'rsatdi. Men o'ttirib qo'ygan qonun loyiha Amerikada qonun ijro qilish organlarining Komünist Partiya a'zolarining Amerikadagi faoliyatlarining izdirigini qilib, Cungo Kompartiyasining Amerikada huquq daxlataroz qilishining yuz berishning oldini olishda yordami bo'ladi. Qonun loyihada mundaq belgilandi. Bu qonun e'lon qilingan kundan boshlab 180 kun ichida Amerika Qo'shma Shtatlari davlat ishlar kotibi viza iltimos qilish DS 160 belgilik iltimos qilish jadvalini hamda bexatarlik va orq ko'rinishini tekshirishga berib chetiladigan
özgərtişlərini özgərtiş gerek ve bu məzmunlar bu məzmunlar cümleden tüvəndekilərini öz içi qalıdır. Devamını alayız sürdürdür.